Hammaga salom. Bugun bizda yangi rubrika 20 turlar deb nomlanadi. Birinchi tur men bilan javlon bo'ladi. 20 tadan shtrafnoy tepamiz. Kim ko'p gol ursa, o'sha yutadi. Varatada bugun Maxa. Ko'ramiz nimaga qodirligini ikkalasi. Bugungi har bitta golimiz 100 ming. Faqat yutgan odam pul olib ketadi, yutqizgan 0 bilan ketadi. Chunki men yutaman va premyerda qancha pul olib ketaman deb o'ylaysan? 1 million da mo'ljal. 10 ta gol ursam 1 million. Bilyap, biludim bor. Kech yo'q ketaman. İkincisi hem takıyor, razmi işini de, joy. Beşteden... Üçteki garanti verin. Bitti lan bitti. Ha, 5 tadan 2 ta yomon emas, bo'ladi. Garantiya 3 ta berdim, prognoz o'tkazmadim, boshqa givimga qatnashmaydi. Keramos. Maha! Masapchi. Qo'shib qo'yapti-yu dedi. Mana bir to'l bor. Bor aminga qarasiz. Oxirgi momentda menga ham o'zgartirdim-da, bilishni ketmoqchiman, dalni. Va! Qanday nima ishlab qilasan? Ishlab qilmaganda ham o'tqan. Bu fikne var, ofer yanı. Maşallah, bu çok güzel oldu. Evet, otur. 5 tur, 5 tur. Tamam. Ofer yanı, ofer yanı golü. Ofer mi 2 metre ne kadar tepe? 2 metre. И туда же его, да, такой? Лабуда. А я урмал там.
Kechasi o'g'lan ertalab 4 gacha gaplashib chiqib ketdi. Mana shu chalg'itib, uyqudan qo'yib. Mana shu gol, gol bo'lsa bo'ladimi? Qo'yoq. Ketdimi o'sha 5 tadan 3 ta. Hozir keyingisida 5 tadan 4 ta bo'ladi. Mana hozir 3-chi seriya, общий счёт 605 jonlan hisobda, chunki u 15 ta tepdi, men 10 ta. Hozir mening 2-chi seriya. Buni siga pretendiya. Mayli, jigarlar, hammasi bo'ldi. Yana chiroyli gollar qilamiz. Yetkancha bollar. Ko'pchiligi buni jonlanib udarlar yoqotdi. Mana Instagram sahifasi, o'tib olamiz, statistika tashlaymiz. Hali ko'p kontentlar boshlanadi. Bular udarlar, lekin yaxshi uchotdi-da, hozir ikkita chiqib qoldi. Gol bo'lsa yomon chiroyli kiradi, bular. Yaxshi, men o'rtaga tepib qo'ydim. O'rt lokatsiyamiz yaxshi. Yangi joylardan yangi gollar. Boshida gollarni ura oldi. Hozir o'sha 5 tadan bitta, 5 tadan 2 tura oldi. Men boshida 5 tadan bitta, 5 tadan 2 ta, 5 tadan 3 ta. Sakchi bu yo'lga ketasan. Sanda regress, sanda progress. Yaxshi. Qatya. Oxirgi 5 ta qoldi, shot 6-6. Oxirgi o'darlik intriga qoldi. Oxirgi 5 talik. Shtanga mani do'stim. Odam nasr yaxshi. Ya hozir tan olaman, oyoq salana qildi. Mayli, men turishga shoshilmayman. Yana 3 tur dar boshim. Tez. Mash qosim bo'ladi. Krasavchik. Mash bo'ladi, otim. 3 tadan bitta save maqadan yaxshi, bitta shtanga. Javlon be, udarlar. Yo, udar yaxshi, sal ko'ta oxirgi uda seriyasi. Omad yetishmayapti. Yo! Arman kirdi o'sha. Fuh, arman. Javlon va seriyani to'liq tugatdi, 20 tadan 7 tur urdi. Men hozir 15 tadan 6 tur urganman. Bu Anvar emasmi? Oxirgi 5 ta udarim, 2 tur sam yutdim. Yaxshi! Men 4 tur udar bor hali. Yani 3 udarım var. Bit dursam yuttum. O yüzden şıpanya anını koyu var günde. Valla ben 3 yuttum. Ben şimdi bonusiga oxirgi 2 tura İkki udarımı tepib qo'yaman endi. Sizlar uchun chiroyli gol urishga harakat qilaman. Chiroyli udarim. Bo'ldi. Atak po fakto oxirgi seriyada bitta shtanga maqob chiqdi. Mana shu yana ikkitasi urganimni ketgan bo'lardim. Atak хороший ruska bilan bo'ldi. Dan shu sizda intriga oxirgacha saqlandi. Mayli bitta gol ketib qoldi. Men yutdim 7 ta gol, bu 700 ming. Hozir 700 ming общий bankda olaman. Mayli jonlanga kirib ham qilaman. Birga hozir o'tib qoldik. Bolalar mana hozir yangi rubrika tugadi bizda. Hali chotki bo'yli kutib turibdi. Kerak bo'lsa nima? Nechta like bo'lsa revansh olamiz. Shu rolik ham sen bilanmi? 7000. Mayli bolalar 7000 ta like yig'sak revansh jonlan olishga harakat qiladi. Baribir men yutaman, keyin 10 mingta like so'raymiz, keyin yana revansh olamiz, yana yutaman. Hammaga rahmat. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yaylik. Hammasi sizlar uchun. Bolalar hali ko'p kontentlar kutib turibdi. Hali ko'p yutaman bolalar.